Abu Hurayra radıyallahu anhu'dan Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edildi. O zat aytadılar ki, adamlar mayyitni koyup kabrige ketiyotganları da mayyit onu koyup ketirken kişilerin ayak kiyimlerinin avazını işitadi. Eğer o mumun bulsa namazı boş tamamı da turadı. Rozdası o'ng tomonida da turadı. Zakatı çap tomonida da. Sidq, silatur rahim, adamlarga qilgan ma'ruf va ihsoni oyoq tomonida bo'ladi. Uni so'roq savolga tutadigan fitnaga uchratuvchi farishtalar kirib, savolga tutmoqchi bo'lib bosh tomonidan kelgan paytda namozi men tomonidan sizlarga yo'l yo'q deb qaytaradi. O'ng tomonidan kelsa, tutgan rozasi men tomonidan yo'l yo'q deydi. Chap tomonidan kelsa, zakoti oyoq tomonidan kelsa, sidq, silatur rahim, amru ma'ruf nahi munkarlari qaytaradi. Ya'ni mana shu hayotda qilib o'tgan ishlari unga bir chiroyli suratdagi inson suratida shakllanib keladi deb kechagi darsimizda aytdik. Endi mana shu qilgan savobli amallari uni to'rara tomonidan o'raydida savol so'roqqa, hisob-kitobga yo'l qo'ymaydilar. Ali roziyallohu anhu'dan bir qancha bir nasihatlar bor. Bugun mana shu qabr haqidagi darsimizni tugatar ekanmiz, bir qancha nasihatlarni o'qiymiz inshaalloh. Ali roziyallohu anhu aytadi: "Dunyo orqaga qarab ketmoqda. Oxirat esa oldiga qarab kelmoqda. U ikkisining farzandlari bor. Oxirat farzandlaridan bo'linglar. Dunyo farzandlaridan bo'lmanglar. Bugun amal bor, hisob-kitob yo'q. Ertaga hisob-kitob bo'ladi, amal bo'lmaydi." Ya'ni soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, insonning hayoti orqasiga qarab ketadi. Umri ozayishiga qarab ketyapti. Bir insonga 70 yillik yoki 60 yillik umr berilgan bo'lsa, har o'tgan kuni umrini umridan bir kunda qisqartiryapti. Hayoti orqaga qarab ketyapti. Musulmondan har bitta o'tgan kuni uni ajalga yaqinlashtiryapti. Oxirat esa oldiga qarab kelmoqda. Ya'ni oxiratga qarab yetib boryapmiz. Dunyoni ham, oxiratni ham o'zini farzandlari bor deydi. Imom Ali. Dunyoda farzandlari kimlar? Dunyodan chiqib ketmaydiganda yashaydiganlar. Oxiratlar farzandlari esa dunyoni oxiratning ekinzori deb qaraydigan kishilar. Faras qiling, bir odamga bir yilga bahordan kech kuzgacha yer ijaraga berilgan bo'lsa, shu eridan imkoniyati boricha bittami, ikkitami, uchtami qo'lidan kelganicha hosil olishga harakat qiladi, chunki kuzga borganda yerda egasi yerini qaytarib berishli kerak. Keyingi bahorda unga yer tegadimi, tegmaydi, bu narsani g'ami bo'ladi. Xuddi mana bu sezonda yaxshiroq ishlab qolaylik, qishda qiynalmasligimiz uchun degan savdogarlarga o'xshab. Bugun amal qilishga imkoniyat bor. Hali hisob-kitob yo'q. Lekin ertaga hisob-kitob boshlangan paytda amal qilishga imkoniyat bo'lmaydi. Imom Buxoriy rivoyati. Imom Qurtubiy o'zining tazkirasida shunday bir nasihatlarni keltiradi. Ey mag'rur, o'lim haqida, uning masligi, og'irligi va achchiqligi haqida fikr qil. O'limdan ko'ra haqroq va'da bormi? O'lim shunday va'daki haq. O'lim haq. Albatta bir kun insonning boshiga keladi. O'limdan ko'ra adilroq hakam bormi? Qalbni qo'rqitish uchun, ko'zlarni yig'latish uchun, jamoatdan ajratish uchun, lazzatlarni yetkazish uchun, orzu umidlarni yo'q qilishlik uchun o'limni o'zi kifoya emasmi? O'limdan keyin kishiga nasihatni keragi yo'q. Ro'parasida mayit turibdi. Oxirat diyoriga o'tishlik arafasida turibdi. Ab chiqib qabristonga qo'yayotgan odamlarning ichida qabristonda kulayotganlarni ko'rasiz. Bu qalbni o'lganligini belgisi. Chunki ro'parasida oxiratda birinchi eshigiga kirib ketayotgan odam turibdi. Yig'lab, undan ibratlanish o'rniga kulayotgan odamni: "Ey odam bolasi, bir kun kelib yiqiladigan kuning haqida fikr qildingmi? O'z makoningdan to'y yerga ko'chishing, do'sting, hamrohing, oilang seni tashlashligini, aka-ukalaringdan ajrashligini o'yladingmi? Seni yumshoq yotog'ingdan olib, ustingga tuproq tashlashlari haqida fikr qildingmi? Ey moli dunyoni javlovchi, ey binolarni balans soluvchi, Allohga qasamki, molingdan senga nasib etgani faqat kafanlikdir." Kimi ko'rganmiz puli bilan ko'milganini? Kimi ko'rganmiz mansabi bilan ko'milganligini? Kimi ko'rganmiz unvonlari bilan ko'milganligini? Yerni tagiga kelayotganda hamma bir xil kiradi. Avvalgi darslarimizda o'tdik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eng afzal sadaqot qaysi deb so'raganida, o'zing sog'lom, baxil,
kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishlikdan umidvor bo'lib turgan paytingda qilgan sadoqating afzal deyildi. Ya'ni o'zingga kerak bo'lib turganda qilgan ihsoning afzal dedi. Qachoniki xalqi menga kelgan paytda joning dedi Rasululloh. Falonchiga monchi o'tkizdim, fokinchiga monchi o'tkizdim demagin, muhlatni boy berib qo'ymagin. U payt kelganda pul sen aytmasang ham o'shlarniki bo'ladi dedi. Chunki kerak bo'lmay qolgandan keyin berayotgan pulingiz bilan o'zingiz muhtoj bo'lib turgan paytingizda bergan pulingiz afzal. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, "Man xofa adlaja." Kim qo'rqsa ertaroq harakat qiladi. "Va man adlaja balag'al manzil." Endi kim ertaroq harakat qilsa, albatta manzilga yetadi. Bu yerda o'tirganlarda hali safari tugagani yo'q. Hozircha harakatimizni qilib qolaylik, chunki bu qabr bizning asl vatanimiz. Inson bolasi 4 ta bekatdan iborat hayoti deganmiz. Onani qorni, dunyo hayoti, qabr hayoti, oxiratdagi abadiy hayoti. Bu onani qornida ixtiyori yo'q edi. Dunyoda ixtiyori bor. Qabrga kirganda ixtiyori bo'lmaydi, oxiratda natijani kutasiz, hech qanday ixtiyori yo'q. Biz mana shu ikkinchi hamma narsani hal qiladigan hovlida turibmiz. Kimga 10 yil qoldi, kimga 5 yil qoldi, kimga qolmadi umuman. Seni molingdan Allohga qasamki, senga nasib etgani faqat kafanlikdir. Qarang, boyda ham, kambag'alda ham bir xil surupga o'raladi. Ipakka o'ralmaydi. Ipakka o'raladi. Ikkalasiga ham bir xil metr ketadi. Yoki birini qabrining ichiga ham kafil terib chiqadimi? Ha, ustiga qilib qo'yadi. U ustiga. Ana shu ustiga qilayotganlar o'zlari uchun qilyapti uni. Ya'ni ana shu o'tgan otasiga yoki onasiga hurmatini ko'rsatishligi uchun 1-2 ming dollar sablab qo'yadi ustiga. Vaholanki tirikligida xabar olganmi undan? Orqasidan 2 rakat namoz o'qib, peshonasini yerga qo'yib, Parvardigor, Robbi g'firli va valiyolida deganmi? Hayt deganda bir 4-ta oqsoqol chaqir ehson qilib qo'yadi, bo'ldi. Demak, yerdagi kirishlik bir xil bo'ladi, lekin yerdagi holatlar bir xil bo'lmaydi. Seni jamlagan moling qani? Seni dahshatdan saqladimi? Yo'q. Sen uni seni maqtamaydigan odamlarga tashlab ketding, seni eslamaydiganlarga tashlab ketding. Opa dadasini kim eslaydi hozir? O'sha opa dadasidan qolgan pul dadasiga qolgan, dadasi o'zi balasiga qoladi. Kim katta otasini eslayapti? Kim katta otasini, otasini eslayapti? Inson o'z uchun o'tkizib qolmaydigan bo'lsa, o'zingiz o'zingiz uchun o'tkizmasangiz, qana qilib nevarasiz uchun o'tkizsin? Chunki o'zingizdan siz baxillik qilganda, qanday qilib bobosiga nevara o'tkizsin? Abu Dardo roziyallohu anhu aytadi, "3 kishi meni yig'latdi, 3 kishi meni kuldirdi." Hayotda edi odamlarga qarab, 3tasini ko'rib kuldim, 3tasini ko'rib dedi, yig'ladim dedi. Kuldirgani dedi. Dunyo orzusi shunday ko'pki, ortidan o'lim quvalab yuribdi. Orqasidan o'lim quvalab yuribdi uni. U hali ham dunyo bilan yuribdi. Buni ko'rib kulgim keladi dedi. Ya'ni yoshi falon joyga borib qolgan bo'lsa ham, yana tijorat, yana uy joy, yana bola chaqa, yo bir to'y, boshqa narsalar bilan 60 yilga ajalini surib qo'ygan banda uchun dedi Rasululloh, uzr qolmadi dedi. 60 yil yashadimi? Endi dunyo ishidan qo'lini yub, oxirati bilan avvol bo'lsin deydi Rasululloh. O'lim bitta yog'a go'rga osilib qoldi, yana nevaram yerib qo'y. Nevaramga pulnomni solib qo'y. Mendan keyin xilanib qolmasin. O'zingni g'amini ye. Chunki qabrga kirganingda u navaren seni eslaydimi? Ikkinchi meni kuldirgan kishi o'zi g'ofil, ammo undan g'ofil bo'linmagan. Ya'ni o'limni esdan chiqarib qo'ydi-yu, lekin o'limini esdan chiqargani yo'q. Uni orqasidan chiroyli bir vaqtini poylab yuribdi. Vaqti kelgan paytda shunday adashmasdan olib ketadi. Meni kuldirgan uchinchi kishi og'zini to'ldirib kulgan kishiki, Alloh undan rozimi, norozimi bilmaydi, lekin mazza qilib kulib yuribdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon qahqaha otib kulgan emaslar. Alloh taoloning huzuridagi darajasi shunday bir ulug' bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulganlarida og'iz ishlari ko'rinib qo'yar ekan, tabassum qilib qo'yar ekanlar. Bizchi? Biz xuddi jannatdan o'zimiz joyimiz aniq qilib biron qilib qo'yganmizu, ko'nimiz to'q, haha otib, qahqaha otib kulib yuribmiz. Mana shu 3ta odamni ko'rsam kulgim keladi. Endi meni yig'latgan narsa deydi. Muhammad alayhisalom o'tib ketganligi deydi. Rasulullohni o'tib ketganligini o'ylasak, birodarlar, dunyodagi hech qaysi musibat musibat emas. Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor?
Biz Rasulullah da ketganligini, musibatligini nimaga siqmayapmiz desa, ha u zot tanimaganmiz hech qachon. Otangiz otasini gapirib yig'laydi, siz yig'lamaysiz. Nimaga desa, otangiz otasini tanirdi-da, siz tanimasangiz. Endi siz otangiz o'tib ketgandan keyin siz otangizni aytib yig'laysiz. Bolangiz yig'lamaydi, ko'p ham tanigan emas-da. Rasulullah da o'tib ketganligini eslab yig'lamayotganligimiz birodarlar, u zotni yaxshi tanimaganligimizdan. Meni yig'latgan narsa Rasulullohni vafot qilganligi deb aytadi. Ikkinchi meni qo'rqitgan, yig'latgan narsa o'lim masligi kelishdagi qo'rquv. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek zotga o'lim sakaroti, o'lim masligi yetdimi? Endi bu yoqdagilarga Allohning rahmi kelsin. Albatta o'limni masligi, sakaroti bor dedi Rasululloh. Yuzlariga ana shu suvni olib, yuzlariga surtib turardi. Rasululloh ketdi mana shu narsa. Shuni vahimasi meni deydi, yig'latdi dunyoda. Meni uchinchi yig'latgan narsa bir kun borki, bu kunda sirlar oshkor bo'ladi. Jannatgami, dozaxgami ketishimni bilmasdan turadigan kunim Rahmonning oldida turishlik meni yig'latadi. Chunki qiyomat kunida namoyi o'ng qo'lidan oldidan beriladi, yo na'uzu billoh chop qo'lidan ortidan beriladi. To namoyi amoli qaysi qo'ldan olinganligi aniq bo'lmagunicha mo'min kishi qo'rquvda turadi. Biz mana shu narsa haqida ham qilamizmi? Ölüm haqida, qabr haqida aytilgan mavizalar nihoyatda ko'p. Lekin ularning ichidagi shubhasiz eng afzali Umar ibn Abdulazizni qilgan nasihati. Umar ibn Abdulaziz mana Umar ibn Xattobning zurriyotlaridan. Xulofoy roshidlarning 5-inchisi deyiladi. O'rtada bir qancha bir vaqt o'tganligi qaramasdan ana shu eng to'g'ri yo'lda turgan 4 xalifaning 5-inchisi deb e'tibor qilinadi. U zot nima dedi? Umar ibn Abdulazizning nasihati quyidagicha bo'ldi. U bir kishining janozasida qatnashdi, mayitni qo'yishdi, qabristondan bir chekiga borib o'z yoniga o'tirdi. Odamlar xalifaning oldi atrofida jamlanib o'tirishdi. Umar ularga nasihat qila boshladi. Umar aytdi: "Qabr menga nasihat qildi. Ey Umar, men seni yaqinlaringni nima qildim so'ramaysanmi? Kafanlarini kuydirdim. Badanlarini parchaladim, qonlarini so'rdim, go'shtlarini yedim. So'ngra mendan jasadlarini nima qildim so'ramaysanmi?" dedi. Ikki qo'lini tanasidan ajratdim. Bilaklarini suyagidan ajratdim. Tanasidan oyoqlarini ajratdim. Tizzasini sonidan ajratdim. Tizzadan to'piqlarini ajratdim. To'piqlaridan barmoqlarini ajratdim. Bo'lib tashladim, deyapti. Umar yig'ladi. Va dedi: "Dunyoning qolishi ozdir. Undagi aziz xordir. Uning boyi faqirdir. Yoshlari esa qaridir, tiriklari o'ladir. Tezlik bilan ortiga qaytishini bilib turib, dunyoni kelishi sizlarni g'urur tullanmasin. Unga aldangan kishi haqiqiy mag'rur aldangan kishidir. Kelishi tez, ketishi ham shu tez bo'ladi. Kelish ketishi tezligini bilib turib oldanib qolmanglar dunyo hayotiga. Chunki o'tgan yilgi gullardan bittasi ham chiqqan emas hozir. Birodarlar, o'tgan asrda yashagan gullarda bittasi hozir yo'q. Bu asrda yashayotgan gullarni bir ortasi keyingi asrda qolmaydi. Oldab qo'ymasin sizlarni dunyo hayoti. Undagi shaharlarni qurgan, uning yashovchilari, suvlarni daryolardan oqizib kelib, undan ichganlar, daraxtlarni sug'organlar qani? Unda ular ozgina vaqt turdilar. Ularni sog'liklari aldab qo'ydi. Kuch-quvvatlarga ishonib gunohlarni qildilar. Ular mollari ozligi sababli unga intildilar. Tuproq ularni tanalarini, qum ularni jasadlarini, qurt suyaklarini nima qildi? Ana baytuddud dedi qabr. Men qurt qumusqalarni uyiman dedi. Ular ba'zilari dunyoda ne'matlarga ko'milgan, atrofida xizmatkorlari ko'p bo'lgan, yaqinlari tomonidan ziyorat qilingan, qo'shnilar tomonidan ikrom qilingan holda yashadilar-ku. Endi ularning holidan xabar olmaysizlarmi? Xuddi ana shu mol dunyosi ko'p, xizmatkori ko'p, qo'ni-qo'shnisi yaxshi ko'rgan, qarindoshining ichida hurmatli bo'lganlarni kim xabar olayapti qabridan? Ularning holidan xabar olmaysizlarmi? Ularning qabrlari bir xil. Ularning boyidan boyligi haqida so'ramaysizlarmi? Ularning faqirlaridan faqirligi haqida so'ramaysizlarmi? Ularning tillari, ko'zlari haqida, nafis terilari, chiroyli yuzlari, yumshoq jasadlar haqida so'ranglar. Qurtlar nima qildi ularda?
Ana şu bitti bir çıralı ayol üçün memleketler öz ara birbirine cenk eden. Bir karış yerlik yer üçün arzımagan dünya mahtahı üçün milyonlarca adamlarda kanı tökülgen. Soramayız mı? Kanı tökülgenler kanı. Kanı tökülgenler kanı. Zalimler kanı. Mazlumlar kanı. Kanı olar haması. Fe aynâ tadhhabûn. Allah-u Teala kayakka keti yapsalar da soruydu. Bizim yeti borgen cahimiz, uçlar borgen cahim oladı. Muallif şimdi bir sözlerini keltiredi. Bağda keti borarken ben bir bad boyu hıt bundum görüldü deydi. Her kança yürüsem takı olmadı deydi. Bir kança masafa yürüp borgenimde karasam, bir itti sasıp gitken cesadı cüssası yatardı. Yakara boru karasam, İtne şu kellesi kaptı cesadını şimdi kurt kaplattı ki kurttu köprü giden biri ikincisinden okulak itti yiyattı cesadını kömüp taşıyan kurttuydu. Fakat kellesi çıkıp duruyanı için itli gibilerini yaptı dedi. Kabirde kurttu şu kurtlar vardı buradalar. Kabirde hiç kim bulmuydu. Bana şu ihtiyat kılıp kesel bulup koymasın diyken terilerimiz, opta ötük etmesin de yağlar sürgeyken terilerimiz, sokat koymasın de piyeyken terilerimiz kurtlar gibi yem buladı. Esimizden çıkmasın şu narsa. Ömer ibn Abdülaziz devam etedi. Ular üçün kün bilen tüm beraber emas mi endi? Kış bilen yaz, nah nava, kendi abu hava ularge beraber emas mi? Ular amel bilen ularının arasını tosadigen zulmet arası da emas mi? Bağlarını terk etişti. Keyinlikten tarlike kirişti. Mirasxo'ları ularının mallarını, havlularını taksim kıldı. Ularının araları da kabirleri kengileri var. Lezzetleri bile nimetlerin etkenleri var. Sen kabirinin ertengeyi geçsen, seni dünya nime bile aldat koydu. Bu kabirge ege buluşan nimet var odalar. Adamlar çöküp geti yaptı. Börüm örüyüp geti yaptı. Küyüp geti yaptı. Özü kabirge, kefenge, cenazege, Allah-u Ekber'ge ege buluşan nimet özü. Ertege kalış. Ya kalmasını yengini bilesen mi? Dabdabadar havlin yetilgen meyvelerin kanı. Kim yok oladı? Kim yok oladı? Kiyimini mayinliği, hidinini hoşboyluğu kanı. Kışkı, yazgı kiyimlerin kanı. Senden avalgilerini başa geçişken işten bir haber misin? Ularını ölüm masliki kelgeni de çankak ve ıslık yinegenli giden bir haber misin? Osmanlı'nın hüküm, kaza, orqa yaqaytmaydigan ajal keldi. Ey otasini, yo inisini, yo bolasini o'lganda ko'zini yopib qo'ygan inson. Ey otasini, inasi, inini yoki bolasini o'zi tirligida ko'mgan inson. Ey mayitni yuvintirgan, janoza o'qib uni yelkasiga ko'targan, uni qabrga olib borib qo'yib, orqaga qaytgan inson o'zligini shu tuproqqa qo'yishligini ola ko'rmadingmi? Mana şu kabristonga koyup kaytıp kendi kılıp günah kılıçlığından uyarmıysan Allah'tan. Ertege dünyadan çıkışımdan dedi Ömer ibn Abdülaziz. Ölüm farıştası beni kays halde taparken. Yani canım çıkışlığında ben nemen üstü bularken ben. Savaptı üstü de mi? Günahtı üstü de mi? Rabbimden, Rabbimnin risalasından menge kendi haber geledi. Gapı şu yetken de Ömer ibn Abdülaziz toktadı. Katta yığladı. Mana şu hafta ahir gitmesinden Ömer ibn Abdülaziz vefat etti. Gördü ki ölümünü sezgendik, acayip suratdaki bir nasihat nasiblamızı kaldırıp geldi. İnşallah kaysi birimiz ertege yetip barışlıkımızı kafirliğin bir alamız. Madem ki şundayken Allah da Allah yolu kışlıkken kabirge tergelik görelik. İnşallah bana...